Madaniyat vaziri Ozodbek Nazarbekovning xizmat avtomobili 16 fevral juma kuni velosipeddagi yo'lovchini urib yuborgani aytilmoqda. Velosiped yo'lovchisi yo'lning belgilanmagan joydan o'tayotgan bo'lgan. Tasvirlarda Ozodbek Nazarbekovga o'xshash shaxs tezkorlik bilan yo'l transport hodisasiga uchragan fuqaroga yordam berayotgani aks etgan. Tez yordam bo'limidagi suratda esa Ozodbek Nazarbekovning o'zi yaqqol ko'ringan. Video yozuvlardagi voqea 16-fevral kuni sodir bo'lgani qayd etilgan. Taxminlarga ko'ra, yo'l transport hodisasi Andijon viloyatida sodir bo'lgan.